jamiyatni olg'a harakatga undovchi, uning bus-butunligini ta'minlovchi kuch sifatida tadbirkorlik va ishbilarmonlikka bu yil ayniqsa katta yo'l ochildi. Toshkent viloyati Toshkent tumanidagi Kelis shahrida joylashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatining faoliyati bugungi kunda ko'pchilikka ma'lum. Bu jamiyat korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan bolalar kiyimlari sifati e'tiborni tortishi jihatidan chet ellarning mashhur firmalari mahsulotlari bilan bemalol raqobatlasha oladi. Korxona rahbari Inoyat Soliyev to'qimachilik sohasini puxta biladigan mutaxassislardandir. U 1986-yilda Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutini bitirib, faoliyat boshlaganida mana shu sohada o'zi istiqbolda korxona ochib, minglab odamlarni ish bilan ta'minlay olish mumkinligini xayoliga ham keltirmagan edi. Mustaqillik tufayli Inoyatilla o'zidagi bor qobiliyatni ishga solish imkoniyatiga ega bo'ldi. Shu sababli u o'z sohasi bo'lgan to'qimachilikni tanlab, o'sha bo'shab qolgan jun korxonasi binosini olib, dastlab o'z yaqinlari bilan ish boshladi. Lekin o'shandayoq u asosan bolalar kiyimlari ishlab chiqarishni o'z oldiga qat'iy maqsad qilib qo'ygan edi. Keyin korxonada ishchi xizmatchilar soni 30 nafarga yetdi. Ular ishlab chiqarayotgan bolalar liboslari xorijda ham o'z brendiga ega bo'lib, xaridorlar ko'paya boshladi. 2011-yildan boshlab turib, biz mana shu to'quv va tikuv mahsulotlarini, trikotaj mahsulotlarini fabrikasini ochdik. Bu fabrikani tashkillashtirganimizda bor yo'g'i 30 ta odam bilan boshlagan edik o'zi. O'sha 2011-yil 30 dona ishchi tikuvchimiz bo'lardi. Shu kecha kunduzda tadbirkorning eng asosiy maqsadi ishlab chiqargan mahsulotini sotish. Ishlab chiqarilgan mahsulotimiz qachonki bozori sotilsa, bozor bo'lsa, o'shunda tadbirkor rivojlana oladi. Biz ishlab chiqargan mahsulotlarimizning asosiy yo'nalishi trikotaj mahsulot bo'lib, shu kecha kunduzda yaqinda biz yana 500 kishiga ish o'rni yaratildi. To'quv mahsulotlaridan jinsiy materiallardan jinsiy shimlar bolalarga, kiyim, kurtka kiyimlari tikilyapti. Har bir ishlab chiqarishda men o'zim ishchilarimga ham ma'lis qilganda aytaman, har bir narsaga mehr qo'yish kerak. Qachonki ishlab chiqargan mahsulotingizga mehr bersiz, umuman qilayotgan ishingizga mehr beradigan bo'lsangiz, o'shundagina ishlab chiqargan mahsulotingizdan samara olasiz. Natija bo'ladi. Sababi men o'zim bu sohada ishlaganim uchun tez rivojlantirishga harakat qildik. Xudoga shukr, mana 6 yil mobaynida katta natijalarga erishdik. Davlat bergan imtiyozlardan juda ham ko'proq bir foydalanib, ayniqsa hozirgacha kunduzda mana tadbirkor ishlaydigan payt keldi. Shu zamon keldi, shu zamon talab qilyapti. Qachonki o'zingiz foyda qilsangiz, o'shundagina rivojlanasiz. Agar foyda qilmasangiz yoki ishlab chiqadigan mahsulotingizdan foyda bo'lmasa, bu qisqa vaqt ichida bankrotlik holatiga olib kelib qo'yishi aniq. Mana hozir shu kecha kunduzda biz hamma aka-ukalar, buni orqasida katta akam, ukam, opam, qisqasi mana shu oilada biz nechta kishi bo'lsak, hammamiz mana shu oiladagi ishchilar asosiy ish yuritayotganlar o'zimiz oilamiz. Qachonki oilangiz tinch, ishxonangiz tinch. Mana shu ishlab turgan ishchilarimizni ham har doim aytaman. Oilang birinchi o'chirib tinchlantirib qo'ygin. Iloji boricha tinch bo'lsang, biz ishlab chiqargan mahsulotimiz ham o'sha seni oilang tinchligi munosabati bilan biz sifati ham yaxshi bo'ladi. Deb shunaqa deb ularga urg'u berib o'tdim. Korxonada ishlab chiqarilayotgan bolalar kiyimlari ayniqsa Rossiya Federatsiyasida xaridorgir bo'lib, o'zaro shartnoma asosida ish yuritila boshlandi. Bundan har ikki tarafning talab istaklari, ilgari surayotgan innovatsion g'oyalari inobatga olinib, shu asosda ijobiy samara berdi. Yil davomida Moskvaning VDNH ko'rgazma saroyida yil davomida tekstil yo'nalishi bo'yicha 2 marta vistavka bo'ladi. Fevralda, sentyabrda bo'ladi. Bu vistavkalarga har doim modelyer konstruktorlarimiz, modelyer dizaynerlarimiz borib qatnashamiz. Xalq talabi istagiga ko'ra 10 kun davomida o'sha yerda xalq bilan mulohaza yuritiladi. Malaka oshirishimizda Xitoyga ko'p malaka oshirish yil davomida 2 marta Turkiyaga jo'natiladi. Yaqinda Italiyaga jo'natilyapti mana yoshlarimizni. Bu sohada bu yo'nalishda rosa ko'p yengilliklar bo'lishi uchun korxonamiz qo'ldan keyin hamma yengilliklarni yaratib berishadi. Har bitta ishchini ish o'rganishi, professional darajada ish o'rgana oldimi, o'rgana, bu test sinovdan o'tadi. Ya'ni agar modelxona
tikuvchi o'zi bilgan bilimidan hammasini professional darajada yetdimi, tikuv sexida master qabul qilinadi va yana yangi kadr modelxonaga kiriladi. Korxonada bugungi kunda 1,500 ziyod ishchi xizmatchilar faoliyat yuritadi. Bu degani 1,500 ziyod oilani ta'minlash, ro'zg'orini to'kis qilish demakdir. Eng muhim jihati, bu yerda faoliyat yuritayotganlarning barchalari mana shu hududning o'zida istiqomat qiluvchilardir. Ular asosan shu korxonada zamonaviy asbob-uskunalar bilan tanishib, amaliyot orqali malakali xodimlar bo'lib yetishdi. Bu sexda 180 ta ayol ishlaydi. Yana qolgan joylarimizda o'zimiz masalan kesimxonalarimiz bor, paketimiz bor, dazmollarimiz bor. Aniq baski seximiz bor. Hammamiz bo'lib 350 ta 400 taga yaqin inson ishlaydi. Hamma mehnatiga, o'zini ish bilishiga qarab, tikishiga qarab mehnat haqqini oladi. Yarim tayyor mahsulotni bu karuselga qo'yamiz. Undan keyin birinchi bo'lib men bo'yog'imiz bosib beradi. Birinchi yallada, keyingisida men quritmamiz quritib beradi. Quritib berilgan ustiga yana ikkinchi rangimiz bosiladi va undan keyin yana quritib beriladi. Uni ustiga ketma-ketlikda ranglar bosamiz. O'sha bilan tayyor. Ustozlarimiz bo'lgan, ustozlar orqali o'rganganmiz, hammasini o'rganib, sekin-sekin o'zimizdan yana yangicha narsalar kashf qilganmiz. Xonamizda sharoitlar mana issiq, hammasi issiq, hammasi yaxshi. Ishda ham qiynalmaymiz. Ovqatlari kelsa ovqatlar, hamma narsasi. Ish vaqti ham unaqa ko'p emas. Hamma sharoitlarimiz Oilalarimiz ham yomon emas. Yaxshi. Hammasi eksport mollar. Hammasi yaxshi sifatli mollashlarimiz yaxshi. Pijamalar, ko'ynaklar, olimpiyakalar tikiladi. Ko'ngildagidekmi oyliklar? Ha, hammasi ko'ngildagidek. Ishimizga qarab, o'z aniq qilayotgan ishimizga, tikayotgan ishimizga, harakatimizga qarab hammasi o'z vaqtida berilib, oila yaxshi beriladi. O'zi tikuvchiman. Tikuvchilikka o'qib, butga kelganimga 1 yil bo'ldi. Endi bemalol Butga kirib ancha narsalarni o'rgandim, mashinalarni o'rgandim. Har xil mashinalar bor ekan, bemalol tikadigan bo'ldim. O'zimizani bolalarimizga ham mana shu anaqa firmaning kiyimlarini kiydiryapmiz. Bolalarimiz ham xursand, o'zimiz ham xursandmiz. Havo o'tqizadi. Choklari yaxshi o'zimiz tikkanimiz uchun o'zimiz bilib olamiz. Dam oladigan bo'lsa, kitoblar o'qiymiz, ish o'rganamiz. Xususiy korxonada faoliyat yurituvchilarning ish stajlari, ijtimoiy himoyasi qonunlar tomonidan davlat korxonalari bilan tenglashtirib qo'yilgan. Bu yuksak insonparvarlik tamoyilidir albatta. Korxona ishchi xodimlari shu ma'noda o'zlarining haq-huquqlari, ijtimoiy burch va majburiyatlari bilan bir qatorda imtiyozlari borasida ham aniq ma'lumotga ega bo'lib boradilar. Mehnatni muhofazalash bo'limlarimizda tadbirlarimiz bor. Undan tashqari sog'lomlashtirish ishlari olib boramiz. Yangi kelgan xodimimiz agar tikishni bilmasalar, birinchi 3 oy tikishni o'rgatishadi. Masterlarimiz, sex boshlarimiz 3 oy tikishni o'rgatishadi. O'zida xohish bo'lsa, bitta mashinani, ikkita mashinamizda 6 ta mashinamiz bor. O'sha 6 ta tikuv mashinasini o'rganishga 6 oycha vaqt beriladi. 1 oyda o'rganib, agar o'sha mashinani o'rganganidan keyin oy oxirida xronometraj qilinib, agar u normaga javob beradigan bo'lsa, uni kategoriyasini oshirib berishadi. Shu kategoriyaga qarab bizda 10 ta kategoriya bor. O'sha 10 ta kategoriyaga qarab ishchilarimizga haq to'laymiz. Inoyatilla Solievning butun oila a'zolarini bugun tumandagina emas, balki butun respublikamizda yaxshi tanishadi. Berilgan imkoniyatlardan foydalanib, ular olib borayotgan faoliyat ham xalqimizga, ham oilaning o'ziga katta naf keltirmoqda. Inoyatilla Solievning turmush o'rtog'i Malikaxon opa, farzandlari, aka-ukalari barchalari bir maqsad sari elimiz farovonligi, yurtimiz obodligi yo'lida mehnat qilib kelishmoqda. Dadam, ayam faqat vasiyatlari ham to oxirigacha shu aql bo'linglar degan. Bu aqllikda juda ham gap ko'p ekan. Ana Allohga beada shukrlar bo'lsin. Kim shu otaena, yaxshi otaenadan yaxshi aka-ukalar qolgan. Yaxshi oilamizga ko'z tegmasin.
Mana Inoyatjonning gaplariga qaraganda, dastlabki paytlarda oyoqqa turib olishimda opamni juda ham katta hissalari bor deyshyapti-da. Albatta, jinday turtki yo'q bu yerga o'zlarining harakati. Tikuvchilikdan xabarim bor. Ham tikuvchilikda ham pedinstitutda tamomlaganman men ham. Endi bularga o'zlarining yo'lini top ketish uchun o'zlarida ham bo'lish kerak-ku endi. Xudoga shukrki, mana qancha yil bo'ldi shu yerda ishlab, o'zlariga yarasha obro' topishib, ana el yurtda ham ancha hurmatini qozonib ishlab yurishibdi endi. Endi bu yerda hammasiga men bitta narsa aytamanki, ahillik. Nima deydi? Ishlar yo'lga tushdi, hammasi zo'r. Endi bular yoshlar ishlasin endi bu ukalarim endi, jiyanlarim bor, mana billa ishlashadi. Endi hozir men nima deydi? Sizni pensiyaga chiqarishdi. Pensiyaga chiqarishdi-da, ha, men endi dam olyapman endi. Ko'proq g'oyalar, yaxshi fikrlar kimdan chiqadi? Ko'proq endi bitta har bitta misol mendan kattaman deb turib, men fikrimni tasdiqlamayman. Shu fikrni aka-ukalar, o'rtalar, opamizda, endi ota-onamizdan keyin opamlar qolgan, shuning uchun hamma fikrni o'zaro nima qilib, muhokama qilib, to'g'rini to'g'riligini, qayerda balki adashganman, katta bo'lib adashganman. Inson adashadi. Adashganman, adashsam ukamiz to'g'riladi. Bu to'g'rilamasa bundan kichigi to'g'riladi. Shuning uchun bir-birimizdan hech qachon xafa bo'lgan emasmiz. Ozgina bir sabab bo'ldiki yig'ilamiz, keyin o'zaro erkaklar ish yuzasida hozir muhokama qilamiz bir-birimizni, chunki ishda har kimning ish joyi har xil, oilada shu kungacha hamma narsa o'rtada. Chunki shunaqa tarbiya bo'lgan. Men hatto menga tanbeh berishadi. Katta bo'lishimga qaramasdan men unga nisbatan xafa bo'lmayman. Chunki to'g'ri. Xudoga shukr, farzandlarimiz ham o'zaro inoq. Ham akam, ham ustozim. O'shalarni maktabidan kelib chiqib, tadbirkorlik faoliyatini ochdim. Hozirgi kunda 600 nafar ishchi o'ringa ega mehnat qilishadi. Ular meni chet elga yuborib, yangiliklarni o'rganishlikda doim bular boshimda maslahatida bilan qo'llab-quvvatlab turgan. Shu paytgacha asosan chetdagi Turkiya davlati, Italiya, Amerika shu chet el sayohatlariga asosan men borib, dunyodagi yangiliklar, o'zgarishlar, innovatsion g'oyalarni, har xil g'oyalarni men o'rganib kelaman. Kelib, oilaviy shu yangiliklarni o'rtaga tashlayman. Men fikrlashamiz, maslahatlashib, o'sha har bitta bo'ladigan loyiha uchun men chuqur o'rganaman. Shuni o'rtaga tashlayman. Shu o'zaro maslahatlashgan holda ish yuritamiz. Xalqimizda har bir ezgu ish oila ostonasidan boshlanadi degan naql bor. Qahramonimiz oilasi misolida biz bunga yana bir bor amin bo'ldik. Turmush o'rtog'ingiz tadbirkor. Endi mana shu oilaga ham, farzandlar tarbiyasiga ham vaqt ajratib turishadimi? Albatta, xo'jayinim u maqsadda ko'p e'tibor beradi farzandlariga, mehribon ota. Harakat qiladi, farzandlarni o'qisin deydi. Meni ko'proq tushunadi xo'jayinim. Ko'proq e'tibor beradi. Shu qalalargadir olib borgisi keladi, aylantirgisi keladi. Farzandlarni ham birga olib ketib, aylanib, mehmon do'stmiz. Xo'jayim rosa mehmonni yaxshi ko'radi. Shu uylarga taklif qilsak, shu nimalarda o'zimiz oilaviy o'tirishlarda yaxshi ko'ramiz. Farzandlaringiz nechta? Farzandim 3ta. Nabiralarchi? Nabiralar 5ta. Ko'proq endi o'zim uyda shug'ullanganman, lekin o'g'illarga dadasi qarardi, tarbiyani dadasi naqlardi. Qizimga ko'proq o'zimni xislatlarimni o'tkizgim kelardi. Katta o'g'lim Saydillo iqtisodiyot universitetini bitirgan, shu hozir dadasini soha izidan ketib, shu nimada korxonada ish yuritib yuribdi, tadbirkor bo'lib. Qizim Mehriniso, u ham iqtisodiyot universitetini bitirgan. Hozir endi anaqada chaqaloq, yangi chaqalog'imiz bor. Shu mana hozir uyda uy bekasi bo'lib o'tiribdi. Chaqaloq katta bo'lsa, xudo xolasa davom ettiradi degan umiddaman qizimda ham. Shu eng kenja farzandimiz Islombek, o'g'ilchamiz unimiz endi bu litseyni bitiryapti, hozir tamomlayapti 3-chi kurs. Bobolaringiz haqida bilasizmi? Albatta, bobom asli tug'ilgan joyi Marog'landan bo'lgan.
marhulanda katta doppidoz bo'lgan. Hunarmand bo'lgan. Katta o'sha davrda o'ziga katta savdogar, o'sha dopp savdosi bo'yicha katta savdogar bo'lgan ekan. Men o'ylaymanki, shu bobolarimizdan, otalarimizdan qolgan urg'u bo'lsa kerak, shuni hisobiga tadbirkorlik hozirgacha kunimizda aytilayotgan shu soha bizga yetib keldi. Onam uy bekasi bo'lgan. Yaqinda bir ko'rsatuv bo'ldi, shu ko'rsatuvda bola tarbiyasida bo'ldi. Shu balani tarbiyasida bir donishmand aytgan ekan, sen bolangga tarbiya berma, sen o'zingni tarbiyala. O'shundagina bolang xohlasang, xohlamasang seni qilganingni qilib ketadi degan. O'shunga o'xshab, xudoga shukr, bizning oilamizda o'sha otam, onam, o'zimiz o'sgan 5-7 bola o'sganmiz, 5 o'g'il, 2 qiz. O'sha o'sgan oilada haqiqatda bizda tinchlik, hech qachon uyimizda juda ham xotirjamlik, o'qishga ko'proq e'tibor. Masalan, ota tomonidan o'z yo'lida o'qishga talab kuchli bo'lgan. Onamiz uyda uy bekasi bo'lsa ham bizga topshiriqlar berib, har kuni kundalik daftarlarimiz qarardi. Ko'proq shu o'qishga juda ham e'tibor katta edi. Uydagi katta akamlari jinsiy shimini kesib, qirqib, men undan o'zim bichib, kichkina ukamga shorti tikib berganman. O'shundan o'zim bichib, o'zim tikkanman. Eski haligi tepki mashina bo'lardi, o'shundan tepki mashina tikkan. O'shunda onam rahmatli, dadam rahmatliklar ko'rib, meni bu sohaga shu moyilroq ekan degan maqsadda bular tavsiya berishgan, qayerga inson kerak. Endi har bir har holda ota-ona o'zi qiziqishadi, so'raydi-ku qayerga kirasan, nima qilasan deganda, shunda men shu ular tavsiyasi bilan shu tekstiga kirganman. Eng asosiy masala hayotda, insonda hayoti bir marta, dunyoga bir marta keladi. Bu hayotda oila qurishda juda ham ehtiyotkorlik bo'lish kerak. Qachonki iloji boricha o'zingizga mos, o'zingizga bir kerak, siz bilan butun umr yashab ketadigan ayolni tanlab olishingiz kerak. Endi xudoga shukr, o'sha qarshi ayolim bilan mana 30 yildan beri turmush qurib kelyapmiz. Shu ayolim bilan mana shu kungacha yashab, juda bir-birimizga juda intifoqmiz. Eng asosiysi, shu ishdan kelganingizda ayol kishi haliki yorug' chehra bilan, shirin chehra bilan kutib olishi bu o'zi katta bir ish deb o'ylayman. Kelganingizda ishdan kela har xil holatda kelasiz, ishdan bir kun xushchaqchaq kelasiz, bir kun kayfiyat bo'lmaydi, shu holatda kelasiz. U unda ayolingiz qanday holatda bo'lishdan qat'iy nazar, yaxshi kayfiyatda kutib olsa, o'sha bir katta bir yutuq deb o'ylayman. Oilani eng asosiy uydagi muhitni ko'proq tashkillatadigan ayol kishi deb o'ylayman. Halollik degan tushunchani qanday izohlaysiz? Bu narsaga men juda ham qattiq qarayman. Sababi har bir narsa aylanib kelib halollikda-da. Hadislarda bor, ishchini peshonasidagi terisi qurigucha o'zi bu hadislar bor. Shunga endi shunga iloji boricha shunga bir amal qilaman. Ishchilarimiz ham vaqti kelgan, mana bir narsani yana aytaman, ochiq gap, yashiradigan joyi yo'q. Ishlagan paytimizda, yangi ish boshlagan paytimizda endi har holda finansiy kelib taqaladi, pulga kelib taqaladi. O'sha pullarimiz yetmay qolgan paytlarda ko'p martaba shu holat bo'lgan, ishchilarni oyligini vaqtida berish uchun men haydab yurgan mashinamni sotib yubordim-da, oyligini berardim. Keyin 3-4 oy yana mashinasiz yurardim, piyoda yurardim. Keyin yana mashina amallab olgandan keyin yana shu holat qaytarilib qolsa, bu kamida 3 marta takrorlangan. Mashinamni sotib yubordim, ishchilarning haqqini berardim-da, yana ish davom ettirardim. Shunaqa holatda iloji boricha biror haqqini yemaslikka harakat qilganman. Bundan keyin xudo xolasi yemayman. Bugun yurtimizning qay go'shasida bo'lmang,
yaratuvchanlik ishtiyoqi bilan o'z salohiyatini amalga oshirayotgan yurtdoshlarimiz intilishlariga guvoh bo'lasiz. Bu harakatlar nechog'li yuksak samara berayotganini esa qahramonimiz Inoyatilla Soliyev va uning oila a'zolari misolida ko'rib havasimiz keldi. Ularning amalga oshirayotgan ezgu va savobli ishlari tomchida quyosh aks etgani kabi bugun yurtimizda bo'layotgan ulkan o'zgarishlarni ifoda etadi.